Hammasi seniki. Biz oppoq. Avval. Ma, avval. Anavi yog'li bo'lsa kerak. Non. Mana Farangizni tug'ilgan kunda yig'gan kiyimlari. Mana Farangiz. Voy, otmang. Otmordingizmi? Nimaga papog'ingizni yechib yubordingiz? Nimaga yechib yubordingiz? Siz minib yurgan mashina meni nomimda. Qarabsizki, buni hammasi meni gardanimga tushyapti. Jiyan. Ravshan aka, endi falokatda. Yirtmang etini, yirtmang. Yo'q, og'zingizga solmang etini. Odam o'zi sababchi bo'ladi falokatga ham. Bu bola Yemaydi etini. Bu olib qo'yamiz, keling. Menga bu. Menga ber. Bajarilmagan. Qo'shiq aytyapti Farangizoy. Ko'ylagim, a, ko'ylagim deb. Qo'shiq aytyapti. Ko'ylagi kiymaydigan qiz ko'ylak yopishib oldi. Qo'shiq aytib bering. Sen tezroq tuzatib. A? Farangizoy. Farangiz. Ko'ylagim deb, ko'ylagim qo'shig'ingizni aytib bering. Ochib beraman, ko'ylagimni aytib bersiz.